Assalomu alaykum hammaga. Do'konimizga 12 volt, 24 volt солярка nasoslarimiz kelgan. Ichida ko'rishinglar mumkin. Полный komplekt. Xo'p, bu shlang ulaydigan насадка si, bu filtri. Ichida kumentasi ham bo'ladi, bezbak ulagani. Xo'p, katta mashina fura minadigan akalarimizga tashlab qo'yasizlar. Narxlari ham arzon chiqqan. Qaysi viloyatda bo'lishidan qat'iy nazar pochta orqali chiqarib beramiz. Telegram orqali aloqaga chiqa olasizlar. Xizmatlarimiz yoqayotgan bo'lsa, like bosib, do'stlaringlarga yuborib qo'yasizlar. Buni narxini 230 ming so'm qilib beramiz. Aloqaga chiqa olinglar.